Adaş, işler yaxşı mı? İşler bilen çarçı mı? Adaş, bitti video izi görüp aldım, Zapravka'da bugün. O, Kokan'da 6 kuşta boğuldu, hüddü şünge okşagan hadise boğuldu. Adaş, öldür var durup. Biz açırıt koyamandı, uşa açırıtsız koyamandı, 40 minden pul yok edigen reketçeler yesi Kokan'da. Şuanen bir körüp, ap çıkayım. Da balanı öldür vardı, yaş yan güylengen balanı. Ben şu alt kuştu, Zapravkası da bu oldu şu iş. Ben karanikler. Şu hareketçelerge 20.000 pul verirken, 20.000 pul yetmiyor koyandı. Şu 20.000 pul öldür vardı. Şu 20.000 pul öldür vardı, yaş balanı. Bu real ne bu oldu? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ma'ruf Rahimqulov kanalini hurmatli kuzatuvchilar, yaxshimisizlar? Do'stlar, videoni boshida aytaman. Hozirgi kunda bilasizlar, mana O'zbekistonda zapravkalarda, ayniqsa metan zapravkasida ochritlar yuzaga kelgan. Shu uchun sovuq bilasizlar, har yil qishda O'zbekistonda metanda ochrit bo'ladi. Shu yil chotda sal boshqacharoq bo'libdi. Ob-havoni aytmoqchi emasman. Ya'ni klimat kontrolam deb qo'yamiz, chiroyli qilib prikol qilib qavs ichiga olib, ana shu metan zapravkada reyd qilayotgan bizda birikta nima deymiz endi, razborchiklarimiz paydo bo'lib qolibdi. To'liq videoni opisaniya va kommentariyada shunday o'tsanglar telegram kanalimda ko'rasizlar, YouTube qonun qoidalariga to'g'ri kelmaydi. Ular 40 ming so'm olar ekanda, mana shu reyd qilib shoferlardan, haydovchilardan 40 ming so'mdan olib zapravka ochirib, bezochirib qilib shunaqa qilib o'yin qilayotgan ekan. Qo'qonda bu narsa kuzatildi va boshqa zapravkalarda ham eshitdim, shu narsa hozir paydo bo'libdi. Yaxshi, juda ham zo'r. Hozircha men bitta videoni qo'ydim Telegram kanalimga o'tib, shunday ko'rasizlar. Tayyor turinglar, ana endi metan zapravkadagi reykt mana shular haqida video boshlanadi. Aytavanga nima dedi? Endi qurt tushdi desam ham adashmagan bo'laman, mana shu ko'rib turgan rektchilarga konkretna davlena bilan video qilib, obzor qilib, ko'rsatib chiqaraman. Mana shu metan zapravkaga kirib, zapravka qiladigan O'zbekistondagi haydovchilarga mana shu nomerimni qoldiraman. Albatta shunaqa holatdan videoni menga jo'nating. Men hozir bitta video bor, Telegram kanalimga qo'ydim. Mana shunaqa videolar bo'lsa, obzor qilib, men chiqib ko'rsataman. Ehtiyot bo'linglar, albatta qonun oldida javob berasizlar. Bironta haydovchidan bir kapeyka pul olsang, bir so'm pul olganingga bo'yning bilan javob berasiz. Jinoyat kodeksining 164-165 moddalari bilan tovlamachilikda ayblanib, 5 yildan 10 yilgacha qamoq jazosi bor. Ana endi o'rtoq rektchilar, sharoitlaringa qarab ish qilinglar. Qonuniy chora ko'ramiz, haydovchilarga teginmasin. Salla hech kim emassan birontadan 100 so'm yo 1 so'm pul olayotgan. Metan zapravkani boshliqlariga ham aytib qo'yayotgan gapim bor. Qo'polam bo'lsa, ko'tingdan kelsa qil. Qaragin, nima bo'lyapti yo'q. U metan zapravka degani metanni ochib qo'yib, mashin kelsa yoqilg'i quyib beraman degani emas. Ko'chani ham kontrol qilish kerak. O'sha joyda egasi, shu metan zapravkani egasimi? Demak, o'sha odam javob beradi. Так что, қарайлар, бұндан бергі жүзем оғыр болады. Лайкларды босып тарқатып қоямыз жігерлі.